Salom o'rtoqlar. Rais, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, ichki ishlar, profilaktika noziri, besh o'ylar. Shuncha yordam raislarga. Bizning ishimiz davolatdi. Shuning uchun butun mamlakat bo'ylab begona mashina kelsa, begona shaxs kelsa, shlagbaum umuman ochilmaydi. Birinchi marta 4300 ta avtobus bor. Yo'q, qarmoq tortadigan bo'lsak, masalan, yechim bo'lishi kerak. 3 yil bo'lyapti. Kelin qilib olganimizdan boshlaganmiz. Juda bo'lay. Qana materialni shifon. Doktor doriga to'lib ketgansiz. Hozir dori ko'p olmang deb. Ertalab 8 da ishga ketib, kechpayt 5-6 da qaytganda ko'nglingiz tinch bo'ladi-da. Boshbollar qolganda juda qulaylik, anaqalar ko'p.